Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, hurmatli akalarim o'zimi, hurmatli obunachilar, do'stlarim, akalarim, do'stlar, bugungi kunda Muhammad Ali do'stlarim sizlarga katta bozordan, Andijon moshina bozoridan do'stlarim, Matiz narxlari namoyish etib bermoqchiman. Akalar, sahargi svej video bo'ladi do'stlarim. Bozorga juda ham akalar sahar kelganman, soat hali 8 bo'lgan edi do'stlar, ertamangi video. Hurmatli akalar, sizlarga Matiz narxlarini ko'rsatib bermoqchiman. Ko'rib turganlar do'stlarim, juda ham Matizlar ko'p. Sizlarga doim maqtayman. Andijon do'stlar, katta bozor, arzon bozor, keyin viber ko'p. Ya'ni do'stlar, bir 15-20 qator do'stlar bu yerda Matizlar turadi do'stlar. Xilidan bor. Eskisi ham, yangisi ham do'stlar hammasini topsa bo'ladi. Hurmatli obunachi akalarim, qani ketdik, narxni bilamiz. O'tgan kuni sizlarga do'stlarim 600 pul borga, 500 pul borga, keyin 700 pul borga ham bankda tayyor qarzi bor Matiz qo'ygandim. O'zaro kelishuv 500 pul borga variantga Matiz qo'ygandim do'stlarim. Prosmotrni bomba qilib beribsizlar, layklarni ham akalar bir уже 1000 donagilar laykni ham oshirib qo'yibsiz. Aytaman akalar, qancha layk ko'p bo'lsa, qancha do'stlar prosmotr ko'p bo'lsa, ana shu narsadan do'stlarim motivatsiya olamiz. Bizga boshqa kerak emas do'stlar, boshqa narsa. Sog'a-salom, pul-mul kerak emas deganlar sizlar tomonidan. Faqat shu poddeshka bo'lish uchun do'stlar, bitta layk bosib qo'yish, bitta obuna qo'yish do'stlar, keyin yaxshi motivatsiyaviy gap-so'zlar do'stlarim kommentlarga yozib qo'yish. Boshqa narsa kerak emas. Hurmatli akalarim, qani ketdik, narx-navoni bilamiz. Iloji boricha cho'ntagida 500, 600, 700 pul bo'lar do'stlar, yaxshi o'tirib olasizlar. Bu moshina bozorida sizlarga nasiyaga savdo qilib beradigan akalarning moshinalarini qidirib-qidirib topib beraman. Akalar, qani ketdik Andijonda. Like, obuna bo'lish, podpiska bosib qo'yish do'stlar, motivatsiya berib qo'yish, akalar gap-so'zlar yozib qo'yish, sizlardan zo'q do'stlar miyadini qilib berish bizda. Qani, boshlab yubordik. Ustoz, labbay, sizga bir savolim bor edi. Beringiz. Yubor degani nima degani? Yubor degani Rossiya davlatidan turib, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eng qulay narxlarda pul yuborish imkoniyatini beradi degani. Endi angladingizmi? Angladim ustoz, angladim. Anglagan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Yubor. Topganingiz barakasi bilan. Bu reklama emas, Sof Savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Voy, Hojit og'a, mashina sizdanmi? Assalomu alaykum, charchayapsizmi? Narxini bilsak bo'ladimi-kan buni? YouTube'ga qo'shib yuboraymi? Ha, qo'yib. Necha yil mashinangiz? 15. 2015. Yangisidan ekan yili. Do'stlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Maloshi sveti do'stlarim. Ko'rib turasizlar, qayerda mashinasi hozirgi bu? Shaharda mashinasi, Andijon shaharda mashinasi. Kraskasi buni? Kraskasi 20% bor. 20-30% kraskasi bor. Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi holatda. 200 ming yurmadi. 200 ming hali yurmadi. Do'stlar, hali probeg 200 ming emas ekan mashinaning tayyorlovkalari bor. To'rtta balonlari holati yaxshi holatda. Tushunali, dehqonchilik bu. Gapi, o'zlarining mashinasi. Ana 198 ming probeg, chexollari, polikedonim hamma yog'i joy-joyida. Andijon shahrida mashinasi 2015 do'stlar. Maloshni svet, Hoji tog'ani o'zimi bilgan mashinasi. Nech pul deyapsiz buni sotishga? 4200 kam bor. 4200 dollar do'stlar, kamina qilib berishyapti. Qancha qilyapti bozor sirimiz Hoji tog'a? 2500 qildi. 3500 qildi bermadingiz. Qo'shganiga bilasiz. Nasiya savdochi variant bank naqdiga faqat. Do'stlar, faqat naqd pulga. Bank bo'lsa ham bo'la oladi, men pulim bersa bo'ldi. Gap yo'q. 1.5 ming pul borga do'stlar, bankga qo'ysizlar bo'ladi. Sab 2014 yili. 15. 2015. Gap yo'q do'stlar, 2015 do'stlar. Xo'p. Bank qilishga do'stlar ruxsati bor ekan, lekin o'zaro kelishuv narsaga unaqasiga kelisha olmaymiz ekan. Naqd pul 3.5-3600 ga bermapti. Nomeringizni aytib bering, ochib tog'a buni. Nomerim 99 lik. 077. 40-56. Charchamay savdosi bersa. Do'stlar, mana sizlarga bankka savdosi bor. 2015 do'stlar, yil yangisidan. Qo'shib ketdim boshiga. Sizdan maka stalnoy. Qo'shsi bilan yutib kelibini. Nechga yili?
2011. Qayerda mashinasi bu? Xorazmlik. Menga ham hisob kelib, sotib olib keldingizmi yo? Yo'q, 2 oy mindim. 2 oy minishibdi. 2011 dedingiz, ha? 2011 do'stlar, Salnoy. Xorazmning mashinasi Voxodan kelibdi. Ana kapot osti, temir beton gazlari bor ekan buni. Probeg yo'q aka buni? 257 ming. 1 oy egasi qilib qo'ygan ekan motor, gap yo'q do'stlar. Egalari motor qilib qo'yishgan ekan, 1.5 oy do'stlar, uzoq bilan oldin akamiz olib kelib, tayyor motor qilingan mashina. Ana balonlari. Hadovoylari ham yaxshi ekan buni, aka minib kelgandir so'ngiz. Korobka, hadovoy. Ishkal qilmadim yo'lda. Ana salonlari. Chixol, yunoning polik, hamma yo'g'i bor. 256 ming yurgan dedingizmi? 257 ming bosib o'tgan masofasi bor. Do'stlar, bu poluksi bo'lyapti. Ana temir beton gaz, porlari yaxshi holatda. Nech bo'ldi sen aka buni sotishga? Aka buni ozgina beramiz. 3000 kamini qilib berasiz. Akalar, 3000 dollar mashina bozoriga qo'yishgan narxi kami bor ekan. Yaxshi, qancha qildi bozor bermaganingiz? 2500 qildi bermadingiz. Qo'shganiga berasiz. Yaxshi, nasiyagach pulozga variant bank. Bank beraman. Bankga berasiz. Bozorga kelishuvchisiga savdosi yo'q nasiyaga. Qancha pul borga chiqarib berasiz aka buni bank qilib? Ming puli borlarga chiqaveradi. Akalar, 1000 dollar puli borga buni nasiya, ya'ni do'stlar, bank orqali sizlarga savdo qilib berishyapti. Mashina nomerlarga o'tib ketadi do'stlar, bank qilib olsanglar, bankdan chiqqan qarz ham nomerda bo'ladi, mashina ham nomerlarga o'tadi. Oy-moy to'lab-to'lab uzib olasizlar. Endi bu ham bitta takliflar uchun do'stlar, majburlik emas. Nomeringizni aytib bering boyga. 88 88lik 208 70 03 raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay aka, savolingiz bo'lsa. Osha mashina sizda yo'qmi, umi, bumi? Yo'q, mashina sizda emas aka, mashina. Xussi bilan yutib kelgan buni? Yo'q. Nechga edi? 9. 2009 kelasi kasi. Oldi kapotdan? Orqada. Xo'p, akalar, 2009 ni ko'rsatyapman. Kraskasi bitta orqa kapotda bor deb aytib o'tishyapti egalari, ana shu tomonda. Probegimizchi bunda aka? 280 ming bosib o'tgan masofasi bor. Tayyorlovkalari ham bor ekan buni. Qayerga kelgan mashina? Soydiki. Esha. Do'stlar, Soydiki avtomashinasi, ya'ni Andijon shahar mashinasi. Mana probeglarimiz 280 ming bosib o'tgan masofasi bor, poliklari joy-joyida. Men chixollari yo'q. Bu qanaqa minib yurgan mashinangiz bu aka? Gap yo'q, o'zining nomida. Dehqonda. Mashina prostoy edi? Mahallanik. Prostoy gidravlik ham bu? Yo'q. G'irt prostoy. G'irt prostoyda. Nech pul deyapsiz buni? Do'stlar, 3500 dollar kamini qilib berishyapti. G'irt prostoy 2009, bitta mana shu orqa kapotda kraskasi bor. Motor hadovoy korobka. O'ta chiroyli, yaxshi. Nech pul qildi aka, bermadingiz sir bo'lmasa? 3000ga bermadingiz. 3000ga bermadingiz. Ya, qo'shganiga beramiz. Nasiyach. Nasiyaga beraman. Qancha pul bor telefon qilsan aka? 1.5. 1000 pul bor telefon qilaversinmi o'zaro kelishuvga? 6 oygacha. 5 oygacha. Bo'laveradimi? Do'stlar, mana sizlarga 1000 dollar puli borga akamiz do'stlar o'zlarining mahallasining mashinasi o'zaro kelishuv nasiya savdoga do'stlar bankni qo'shmasdan savdo qilib yuborishyapti. 6 oygacha do'stlar muddatga bo'lib to'lab olishga. Chep, nomer aytib bersin. 90. 90lik. 525. 525. 5535. 5535. Charchamay aka? Qani, davom etamiz. Yo'qmi sizda mashina? Nechi yili? 2014. Ichida odam bor ekan do'stlar, ichida orqa tomon olmaymiz. Ayol shopamiz bor ekan, 2014 ekan akamiz mashinasi. Qayerda mashinasi aka bu? Andijonda. Shahardami? Mening birga mashinangizmi? Gap yo'q. Do'stlar, o'zlarini mashinasi do'stlar, ya'ni o'zlarining tog'asining mashinasi, o'zlariga tegishli mashina. 2000 nechi yili? 2014. 2014. Oppoq svetda. Kraskasi bundagi? 30 foiz kraskasi bor. 30 foiz kraskasi bor. 143 ming probegi bor ekan. Mana balonlari. Yangi keling. Motor qilib qo'yinglar. Bitta bosib qo'yinchi. Motor qilib qo'yishgan. 30 foiz kraska bor. 2014. Ha. Luks kondisioner ishlaydimi? Kondisioner ishlamaydi, ko'rsatish kerak ustasiga. Gazlari bor, motorlar qilib qo'yibsizlar. Qachon qilgansizlar? Bilmadim, lekin qo'yishgan. Do'stlar, dehqonchilik mashina qilib qo'ygan ekan, faqat endi tog'asi qilgan ekan, aka to'shni bilmayapti qaysi kuni qilgan. Xullas, qilingani aniq. Xo'p, nimalari bor ekan? Nima edi? Tayyorlovkalari bor.
این اون این پولیکس نیچه خول همه یقا جا جا ده من اتفانم شلی ده که همه یقا برس خروچون پره بک کمی اون دورت اکیلر 5000 دلار کم نخی بریش یابدی کمی اون دور ماتیس هنسلرگی تبر میتن گزلر بار این ارخو تامانلار نامادم اکیلر ویرده ایال کشه اپامز اتربت اگه نشون کردی این سرور ماست بیرون میگنیز نه تیکه بنو بیرون. چی آرام کردی بیرون میادیس؟ بیرون یه بیرون از. تور میخ موجال. کنار کم میل داری سوم ماست تور میل دیاب کن گامس 2015. 2014. نسی آچی؟ نسی بیرون میسوم؟ نه تیکه نوی میرزایت پیان گی. 94 لیک 271 91 چرچی میگه که تیخانی دولامی تن سیزن مکه ماشونه پشتی بولم ایتو که شرطمست نرخم لیکی سم چی بولم 2900 اگه ده معلومات ارنو بلو پرسلر 2900-3700 دولار بازاری قویلگن نرخه سر چون معلومات بیست بار اگه لکسونه اگه ویدیو قویلگن بونه اگه هم کلاوات دوی همه تامانلردن Ne çi bunu ile? 9 Numar koyarsın video yoksan Satkanı Şartmaz Ne çi bunu diyorsun 2009 hake bunu? Narkın bilip gitti? Dostlar malumat doğrunda bunu siyem 3.5 bin dolar Maşına bazarı koyuşken narkı lüks kendin sen 2009 olsa Stanley Svet'te Kiraz kasını yeniden soramadım numar koymaya gene gel Hop kani kettik kettik Maşına yok herkeslerdi? Koşuladı yok Kaç bunu koşup beyli? Ne çi ile? 2014 خیلی دماغش نزد که بی؟ شهر دیگه خب اندیجان شهر دماغش نزد یه دوستلار یه انگیز دنی 2014 یه میکسه بو 17 چکم که بو 18 چکم نه 14 دوستلار یک دماغ چون من بلرد آخر دیم من 18 چکم 17 چکم نه بول یکی 2014 دوستلار هشه چکان یلی گه چکاره بولر گیند دم اقلی بپن یلی نهایت بپن دوستان یعنی یلی یانگه 2014 ده باید تو بیت بپن بو یهند سالاتی بیسیت داره که کلاس کلاس با میگی؟ با 30 فایز شهر دماش نس دوستان انجا شهر دماش نس 30 فایز کلاس کلاس بار پر بیگیمیز 300 کلا 5 می پر بیگی بار 13 راز میاد بار اونلاره تعریف کلاره بار گاز باره که لکس کلاس ایرم بو چلیه ده یه پیو دوستان لکس کندی سنیر اش خالات ده. نش بود رفت بونه. 4200 4200 دلار کمی بار. واریانت بانک. یت میگویم جای کلش شد امزه. هکدار یت میگویم جای که پولیلر کلش لریان جای باره گن. از دنیا سوار که یعنی. کانچا کل دیگه سر ماست نه دیگه. سر گانی یخ. گپ یخ. نوی میرزایت بیان گه. 90 لیک. 258. 81. 0 بر. 0 برا کل نارگه دیگه مکولی شورس. گپ یخ. چهارشنبه. آجی که گوش بیته امونه. بست. لکس تا شکل دیگه بوده. بیت باس پیست هم آمد. یه چکه ایله. کیمیونال. وو. دوستlar. کانسیل یوقه کیم بوده. 2016 کپوت است، اکومولاتورلری جاز. یورگن چند چکی بودن؟ بریز 66 میل مسافه باسی بود کن. ماتولاری جواب ب؟ جواب. گپی نخ من. توت تبرم ولاریه. من یعنی کیه بودن؟ خیلی توش نیست بود. دوستlar پیاز پایل ماش نیست. تعریف لاره بار. 2016 سلام علیکم. سینه چی خول پولیک لاره بار. کی بریز چند چکی پربیه کی؟ بریز 66 میل باسی بود کن مسافه سی بارده. کلاس کی اسونه مادرم؟ تازه ماش نه گپی دوستم تازه ماتیس اون شمکلاری هم هر کن دوستم این قصه اگر دیشیتی لقای پوش کن دوستم چرا اغلب گرایش داره ماش نگه هن تای یاری کی منال نیچ بودی افسا کی بودن 5300 دی افس 5000 دی مس شکلی دوستlar بازار کرده با 5000 کمی بار دی افس 5000 کمی بار دوستlar 5000 قویش تو ماشین بازار گه کمی نقل بیاری شده هکم از بازار دیگه نخ نامادو کرب آدم دو کرب بکی 5000 دیم شکلی داری ات کاش نسیه گه نه دیگه فقط هکر فقط نه پول گه نسیه گه سه دوستی او سوره گنا بگنده سر نمیسه نه خالص اونا قصیه مونده ریشه دیگه تور می آلتی سوره اشت آب ساتش کی سوره اشت تور می آلتی از گه اوی از گلی خانچلی اوی از ماشین نیست گپه دوستlar özlerin nomlarda özlerin maşınası diye konçilik 4600 kılıç gene gene kendimiz bir maptı numar zaten peki 99 lik 277 277
47-74. 47-74 rakamlarga telefon qildilar. Charchimi aka? Yaxshi, qani davom etyapmiz. Nechchi yil aka? Qaysi biri eng arzoni? Nech pul mashin? 5 ta. 2006. Ha, 2006. Do'stlar, mana mash shunga ma'lumotlar pulni. Do'stlar, 2006 467 ming probegi bor. Narxi 2900 dollar jigarlar kami bor. Yiliga qaramasa, uka pul yengilda minaman degan aka holar uchun mana do'stlar, 5 bo'lib ham kanser bormi yo'q? 5 konditsioner. 5, lekin do'stlar, eshiklari lyuks. Kelaskas 70% ekan endi, metanlari bor mashinalarni. Benzinga ham, metanga ham yuradi. Nasiya ham bermaysizmi? Nasiya berishmaydi. Shunkalari ham bor ekan buni. Shunkalari ham bor do'stlarim. Nasiyaga savdosi yo'q. Faqat naqdiga. Qancha pul bor telefonchi bankka? 700-600 ga chiqmaydimi bu? Chiqarib olamizmi? 600 pul bor telefon qilarsizmi? Gap, yordam berasiz. Gap yo'q, jigarlar, ana sizlarga. 600 puli borga, hurmatli obunachilar, akaxonlarim o'zimi, to'tta balonlari ham. Bo'ldi, o'tamiz aka, to'tta balonlari ham, holati yaxshi ekan. 600 puli borga bank qilib beraman, o'zim yordam beraman deyshyapti jigarlar. Ko'rasizlar. Yiliga do'stlar 2006 dedim, kelasklar 70% bor. 2900 naqdiga olaman deganlarga. Nomer o'sham aka? 99lik 177 99 49 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Gap yo'q. Tugataylik aka, oldim buni. Nech pulga bermadingiz naqdiga so'ramasa? Buni endi so'rashyapti, hali savdo qilmadim. Qaus chiqdim. Nech pul atrofida gaplashib bo'lar aka mashina pul olishga? 2700 ga beramiz. 2700 ga bo'lishi. Do'stlar 2700 dollarga bo'lishini qilib yuborishyapti. Ko'rasizlar aka, mana. Nechchi buninglar aka? Bu 9 aka. 2009 narxi qancha? Buni 2800 dan o'tib beramiz. Akalar 2009 2800 dollardan kamini qilib berishyapti buni ham. Kraskalar bormi buni ham aka? Bo'lmaydi, sariq. Sariq bo'lganda oldin ha? Do'stlar, ma'lumoti bor-a shuni mashinangami? 2009 447 ming probegi do'stlar, mexanika mashina. 2800 kam bor ekan, benzinga, metanga yuradi, gazga yuraveradi. Gap yo'q. Gazlarigacha bor, aytdik-ku-ni. Tayrovkalari ham bor ekan buni. Prostoy roli qanaqa buni? Roli ham prosto, g'irt prostoydan, g'irt prostoydan. Chixollari bor, poliklari bor, linon ham qilinmagan. Endi do'stlar, 447 ming probeg. Yaxshi. Aka, birinchi o'rinda motorda endi bularda. Rasot yo'q motorlarda? Ikkovisiga ham bor motor rasoti. Gap yo'q, do'stlar, so'rab qo'yganimiz yaxshi. Xo'p, do'stlar, motorlar rasoti bor ekan. Endi do'stlar, ko'rsat qovurish kerak ekan. Ana shuning uchun pul arzon, ne aka? Yaxshi, nomer bitta shu, 99lik. Bunga ham do'stlar bitta nomer. 177 99 49 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Ali motorist akalarimiz bo'lsa, obunachilar ichida, ovozlar sal o'ziga yengilroq chiqdi aka, o'zlari qilib olsa motorlarni, u yoq-bu yoqqa qarab olsa. Ana do'stlar. Yaxshi aka, charchang, sal ovoz bersin. Akalar, davom etamiz. Xo'p, qani yuryapmiz, so'rab. Egasi yo'q ekan buni. Xo'p, bu yerda Zev Svetdan bor ekan. Assalomu alaykum, boy aka. Charchasim, sizdan mashina olaveramiz ma'lumotni. Nechchi yil? 2009 aka. 2009 qayerda mashinasi bu? Asagadan keldiz-a. Do'stlar, Zev Svetda olmaganimizga mana cho'p qolgandi bunaqa svetlardan. To'tta balon yangi qo'yib qo'yibsiz-a? Gap yo'q. Do'stlar, ana erik bilan qizg'anmasdan to'tta yangi balon qo'yib, hali soqolchasim ketgani yo'q. Yil 2009, Matiz-da. Best kansioner? Yo'q. Yo'q-a kansionerlari? Yo'q. Motorlarga javobmi? Motor qilib qo'ygansiz. Qachon qildinglar? 2 oy oldi. Bir marta avtomobil mashinasi. Do'stlar, 2 oy oldi motor qilingan, mashinani uje bir marta avtolni ham alishtirib ham qo'yishibdi. Gap yo'q. Tayrovkalari yo'q. Shunkalari bor. Asakani mashinasi. Probeg yo'q-a buni? Ancha yurganmiz. Buni pulda ham bor ekan, a? 354 ming, ne? 354 ming probegi bor. Endi motordan keyin hisoblanmaydi, bas so'rab qo'ygan yaxshida. Va qiziqqan qiziqadi-yu. Ikkita kolonkasi ham bor ekan orqada. Chixollari, poliklari joy-joyida. Yaxshi. Tushunarlik. Shoxlari ham bor ekan. Menga zavodskoy bu, a? Zavodskoy shoxlari. Gap yo'q. Motor qilib qo'yishgan. 2009. Qadavoy korobka. Hamma yaxshi. Nechta deyapsiz? Voy aka. 38 kam. 38 kam bor. Qilgani bo'ldi, umuman so'ramasa. 33 kam.
uchuvchi qildi bermadingiz. Qo'shganiga berasiz. Nasiya? Yo'q, unaqasi bilmayman, tushunmayman. Unaqasiga yo'q. Do'stlar, toza dehqondan mashina aka bu. Xo'p, akalar 3900 qo'yishdi mashina bozoriga. Uka 3300 qilishdi, sotmadim. Ozgina yurganiga beraman. Nasiyaga so'rasam akalar, uka unaqa narsasiga to'g'ri tushunmayman. Tinchgina, boshda ortmasdan narxga savdo qo'raylik, arzon qilib beryapman, deyapti. Bosaverasizlar. 38 nomerni aytib qo'yasim ketdi aka biz 94lik 108 81 59 raqamlariga telefon qilasizlar 3800 kam bor degandingiz gap yo'q. Egalari borlardan bu yerda ham yana bitta best bor ekan. Xo'shamiz shuni ham salonlari ham. Assalomu alaykum. Charchasin bo'yki. Ma'lumotini olsam bo'ladimi YouTube'ga buni? Shart emas. Narxini bilib ketsamchi. Yilichi 2000-3000 kam bor. Gap charchamay aka. Do'stlar 2000-3500 dollar kamini qilib berishyapti Anjon mashina bozoridan best. Menimcha bu do'stlar dehqonchilik bo'lsa kerak, holatlari yaxshi holatda. Ana, odamlar ham ko'ryapti lekin. Egasi xulayapti shekilliga buni, egalari xulayapti, gap yo'q. Assalomu alaykum. Barchasi bo'yki. Nechiga aka buni yuring? Sizlarmi mashina? Qo'shsi bilan YouTube'ga. Nechila? 2009 ekan. 2009 qayerda mashinasiz? Asakan ekan. Akalar 2009 ekan, Asakaning mashinasi. Oppoq svetda mana. Kraskasi ham, bu kraska qanaqa polni emasmi? Beldan pastasi. Ha, o'shanga yartirlab turibdi ekanda bu, do'stlar. Oldi, orqa pechat. Mana shu do'stlar, mana shu ayni etagidan past qismi polni kraska qilingan. Mashinaga propan deganmiz, dedingizmi? Propan qo'yishgan. Nechtalik? 35 tal do'stlar propan tabriki qo'yib qo'yishgan. To'rtta balonlar holati yaxshi ekan. Qayerda mashinasi gandingiz? Asakaning mashinasi. Ana propan. Pollari yaxshi. O'zingiz mashinangiz ham mini birga, dehqonchilik. Tayyorlovkalari ham bor. Mana balonlar yangi holatda. Sizlarga doim bekerga aytaman akalar. Obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib beringlar do'stlar. Sababi Muhammad Ali ukalar faqat dehqonlardan zo'r qilib obzorlarni beradi. Ana bunisi ham dehqondan. Chixollari bor, poliklari bor, lonim joy-joyida. Probeglari 186 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Aka motor bosganmisiz bunga? 6 oy oldin, ha? Yarim yil oldin do'stlar mashinani motor ham qilib qo'yishgan ekan. Hozir yaxshimi yurish turish axir? Rasvot yo'q mashina. Gap yo'q. Mana bekarga so'ramayman-da, sababi mening birga odam biladi-da. Mana do'stlar, rasvot yo'q. Bu lyuks kanser ekan-da? Ishlaydimi? Gap yo'q do'stlar, kanserlari ham ishlaydi, lyuks kanser. Akkumulyatorlar sezon. 5 yil oldin motor qilib qo'yishgan. Tabletka to'zar propan. Xullas, yo qishdi g'amini yozaydi sham hochdig'i. Tayyor propan ham qo'yib qo'yishgan ekan-da mana. Qishda mazza qilib ertirib uyga kirdilar-da aka. 3700 kam bor. Do'stlar, 3700 dollar kamini qilib berishyapti ushbu Matiz avtomashinamizni. Mana, ko'ringlar bir do'stlar. Mana, qisiromasa, qo'lda qisgani qancha qildi? Bermaganingiz. Ro'mada aka, so'ragani yo'q, ha. Savdo yo'q hozircha bozorda, do'stlar, savdo yo'q to'g'risi. Soat 9 ga qarab ketyapti do'stlarim, lekin so'ragani bo'lmadi hali. Nasiya ishtiriga iloji boricha bank qilib olsa nurasimi o'zi? Bank qilib olsa. Bank qilib olsa nurasi. Nomeringizni aytib bering. 97. 982. 0097 raqamlariga telefon qilinadi. Charchamay savdoz bersin. Xo'p, o'zimi beli qattiq qarindoshlarim, akaxonlarim, jigarlarim. Ukalar bo'ldi do'stlar, Muhammad Ali sizlar bilan katta bozordan, Anjon mashina bozoridan qo'limga kelgancha do'stlar, Matiz narxnomalarini egalaridan bilib berdim. Xayrlashib qolyapman akaxonlarim, like bosib qo'yish, podpiska bosib qo'yish mutlaqo tekin. Bosib qo'yasizlar degan umiddaman. 300 ming obunachiga qarab yetyapmiz. Mana shu yil do'stlar 300 ming to'p ketishimiz kerak. Sog' bo'lasiz akalar, narxnoma ko'rsatdim. Adashmasam, mana shu ikkita Matizni ham 500-600 pul borga bankga berishyapti. Keyin Nasiya savdoga ham 1000 puli borga ham o'zaro kelishuvga do'stlar, sizlarga Matiz ko'rsatdim 6 oygacha. Xo'p, odam yo'q, savdo ham hozircha yo'q do'stlar, menimcha endi abitdan keyin odam kelib qolsa kerak. Sog' bo'lasizlar do'stlar, obuna peshisdan chiqmasa. Qachon qo'yadi?